kuni kecha O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Fotima Rajimetovaning farzandi Farangiz Rajimetova avtohalokatga uchrab vafot etdi. Yo'l transport hodisasi oqibatida hayotdan ko'z yumgan iste'dodli aktrisa Farangiz Rajimetovani Abdulla Qodiriy va Mahatma Gandhi chorrahasidagi piyodalar o'tish joyida Mercedes-Benz mashinasi urib ketgan. Hodisa 20-iyul kuni soat 21:15 atrofida yuz berdi. Mashinani boshqarayotgan 23 yoshli yigit jabrlanuvchini kasalxonaga olib ketgan. Biroq Farangiz yo'lda vafot etgan. Bu haqda Toshkent shahar ichki ishlar bo'limi boshqarmasi matbuot xizmati xabar beradi. Voqeaga guvoh bo'lganlarning so'zlariga ko'ra, haydovchi tartibga solinmagan piyodalar o'tish joyidan o'tmoqchi bo'lgan qizga yo'l bermagan. Ushbu holat bo'yicha Toshkent shahrining Mirzo Ulug'bek tumani ichki ishlar bo'limi tomonidan Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi transport vositalari harakati yoki ulardan foydalanish xavfsizligi qoidalarini buzish bilan jinoiy ish qo'zg'atilgan. Ma'lumot uchun Farangiz Rajametova marhum aktyor Tog'on Rajametovning nabirasi, aktrisa Fotima Rajametovaning qizidir. U Zulfiqor Musoqovning Oyjon filmida bosh rolda o'ynagan. Biz o'z o'rnida Fotima Rajametova xonadoniga chuqur ta'ziyamizni bildirib qolamiz. Farangiz Rajametovaning oxirati obod bo'lsin. Albatta, Farangiz Rajametova kinotomoshabinlar qalbida hali uzoq yillar yashaydi.